2024-yilda uyga pechka o'rnatish narxlari necha pul bo'lyapti usta va pechkalar narxlari qanaqa bo'lyapti degan aka-ukalarimiz uchun metan pechkalari bo'ladi. Bu qo'l mehnatda bo'lmagan, bu zavod orqali so'nggi texnologiyalar asosida qilingan bo'ladi. Listlari ham qalin yupqaliklari zo'r. Endi sizlarga narx-navolarni tanishtirib o'tamiz. Xo'p, aka, batga qanaqa razmerlikda o'rnatib berildi? Bo'yi 1.6, 51 ga 44. Aha. Qanaqa qulayliklari bor buni? Buni qulayliklari aka, ko'mir yoqsa bo'ladi, gaz yoqsa bo'ladi, o'tin yoqsa bo'ladi. Rasxot qanaqa bir kunlik? Rasxoti 10 kilodan 20 kilogacha. Ketaveradi. Bu qancha rasxot qiladi uni? 10 kilodan 20 kilogacha. 10 kilogacha ketaveradi. Xo'p, bitta kul tozalaydigan joylari shekilli. Bu tozalaydigan joy. Bunisi pechkasi. Duxovkasi, bu yer o'txonasi. O'txonasi. Yoqqan ko'rinadi. Yoqqan ko'rinadi. Mana. Xo'p, gazga ham yonar ekan aka. Gazga ham yonadi aka. Bu kulxonasi. Kulxonasi. Ha, bemalol olib qo'ysa bo'ladi. Zo'r chiqibdi. Bu oldi tomoni aka. Oldi tomoni. Aha. Buni qilib g'ishlar terib, chiroy qilib fasadga qilsa ham zo'r chiqar ekan. O'sha tomonlari bor ekan. Xo'p, narik tomonini ham ko'rsataveramiz o'zi. Narik tomonini bitta ko'rsatsak, mana. Sraz ikkita xonani bemalol isitib beraveradi do'stlar. Xo'p, ko'rsalaring bo'ladi. Bu tomonda ham isitib beradi. Bu orqa tomoni aka. Orqa tomon aka. Xo'p, batta orqa duxovkasi gulli bo'ladi. Aha. Bu yerdagi ovqat-ovqatlar ham, choy qo'ylar ham isitib turaveradi. Shu tomon. Bu tozalaydigan yer bu. Aha, batta ham tozalasa bo'laveradi. Zo'r. Xo'p, bu necha pullik o'rnatib berildi aka? Pechkamiz o'zi 2800 ming so'mlik. Xizmat haqi 2200 mingdan 2800 ming so'mgacha. Endi nimaga farq qiladi desangiz, g'ishlarida farq qiladi, yo arzoni yo qimmati bo'ladi. Ha, demak, g'ishlarni o'zlari olib kelishadimi bir ustalar? Ha, ustalar o'zlari olib borib o'zlari ustunovka qiladi. Ugonligi o'zidan bo'ladi. G'ishlari o'zidan bo'ladi. Shu tomonlari bor. Endi o'shaning ichida o'zi buzib o'rnatib beradi, to'g'rimi? O'zlari buzib, o'zlari o'rnatib, morlarni ham o'zi qo'yib beradi. O'zlari qo'yib beradi. Dastlabki qana bo'ladi aka, pechkaning o'ziga. Pechkaning o'ziniki tekin, vodiy bo'ylab. G'ishlar ustara olib keladi o'zlari. Ular tekin bo'ladi, ichida bo'ladi, xizmat haqqini ichida bo'ladi. Biz necha kundan boshlanib, necha kungacha aka? 2 million 300 ming so'mdan 3 million 700 ming so'mgacha bor. Ketaveradi, narxlar. Mana do'stlar, mana bu holatda bitta adashmasam, kelin kuyovga moslashyapti. Bitta remontlar ham bo'lyapti, abo'y qilishyapti ekan. Xudo xolasa remontga zarar yetkazmaydimi aka, tutamni aytib? Yo'q, xudo xolasa unaqa tutamni aytish, haligi abo'ylarni ishirib yuborish, unaqa narsalar kuzatilmaydi. Xo'p, do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berib o'tdik. To'liq ma'lumotlarni yana akamiz o'zlaridan olsalaring bo'ladi. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Telegram, WhatsApplar bor, aloqaga chiqinglar. Ustalar ham bor, bo'lmasa ustamiz bor desalaring, pechkani o'zini ham chiqarib beraveradi. Xudo xolasa. Aka, kattakon rahmat.